Salom qiziquvchilar, siz boshqa dunyo kanaldasiz. Bolaligimizda hammamiz nimadir o'ynardik. O'g'il bolalarga askarlar va urush bilan bog'liq bo'lgan narsalar taniqlidir. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Qo'lingizdagi qo'g'irchoq kutilmaganda harakatga kelsa. Bugun tasvirga olingan 5 ta animatsion qo'g'irchoqlarni qo'rqinchli holatiga guvoh bo'lamiz. Lekin video boshidayoq like bosish esdan chiqmasin. Qizig'i like bosish bepul. Yigit kompyuter oldida o'tiradi, ehtimol stream qilayotgandi. Chunki u monitor ekraniga qaraydi va atrofga befarq edi. Gap shundaki, hamma narsa uning orqasida sodir bo'ladi. Qo'g'irchoqni qimirlayotgan qo'li deyarli sezilmadi. Bu holatda misol juda vizual emas. Albatta, kimdir yozuvni torta deb aytishingiz mumkin, lekin bu shundaymi yoki yo'qmi? Biz buni hech qachon bilmaymiz. Qiz xotirjam o'ynayotganda kamera ba'zi ma'lumotlarni yozib olgan. To'satdan qo'g'irchoqlardan biri boshini keskin buradi. Qiz qichqirgancha ikkala qo'g'irchoqni tashlab qochib ketadi. Haqiqatan ham qo'rqinchli ko'rinadi. Sifatli tahrir qilish izlari yo'q. Shuning uchun bolaning qo'lidagi qo'g'irchoq haqiqatan ham qimirlagani misolga javob bo'ladi. Bu ehtimol eng g'ayrioddiy holatdir. Bir guruh yoshlar fokus qilishdi va piramida shaklida idishlarni terishdi. Hammasi yaxshi ketayotgandi, lekin orqadagi qo'g'irchoq sirli ravishda harakatga keladi. Ularga sezdirmay boshini ko'tardi, yoshlar esa buni sezmadi. Ko'rinishdan shkaf ortiga odam sig'maydi. Agar orqada odam bor deb o'ylasak, bu nima bo'lishi mumkin? Albatta fikringizni kommentariyaga yozing. Qiz o'z qo'g'irchoq haqida gapiradi va u qo'g'irchoq bunga loyiqdir. Chunki u bilan bolaligidan do'st. Qiz qo'lida ushlab turdi va monolog paytida qo'g'irchoq sekingina boshini buradi. U juda dahshatli ko'rinadi. Sankt Paulianing sahnasiga o'xshaydi. Shundan so'ng video qahramoni qichqirdi va qo'g'irchoqni tashlab yubordi. O'ylaymanki, bu yaxshi aktyorlik o'yini yoki haqiqatan ham g'ayrioddiy narsa bo'lgan. Eng sirli hodisalardan yana biri kuzatuv kamerasiga tushgan. Bu shubhali narsa odamlarni o'ylashga majbur qiladi. Bola o'tirganda qo'g'irchoq asta-sekin bir tomonga, so'ngra boshqa tomonga boshini burdi. Yo'yo qizaloq o'ynayotgan qo'g'irchoqqa hasad qilayotgandek. Lekin nima uchun boshini orqaga burganligini tushuntirib bo'lmaydi. Yoqilg'i quyish shaxobchasida bo'lgan tushunarsiz hodisani yosh qiz suratga olgan. Biz oq shaffof narsani ko'ramiz. Ular bir muncha vaqt o'tgach, kamerani ko'rish maydonidan g'oyib bo'ladi. Ehtimol bu sharpa ishlangan video bo'lishi ham mumkin. Navbatdagi hodisani ajablanarlisi shundaki, ular Irlandiya sohilida tosh odamni suratga olishga muvaffaq bo'lishdi. Qirg'oqda toshlar orasida birdan odam tasviri paydo bo'la boshladi va bularning hammasi yaqin atrofda toshlar tufayli sodir bo'ldi. Unga tosh odam laqabini qo'yishdi. Bu video kechqurun video registratorda yozib olingan. Bir kishi uyga qaytayotgandi va yo'l bo'ylab mashina haydab ketayotib, haqiqiy gumanoidni ko'rishga muvaffaq bo'ldi.
Mashg'ulot paytida biz odamga o'xshash siluetni ko'ramiz. Ko'pchilik fikrlar yuritildi. Ba'zilari bu goblin, boshqalari esa bu haqiqiy begona deb aytishdi. Bu savollarga hali ham javob yo'q. Shuning uchun biz faqat taxmin qilishimiz mumkin. Kadrlarda biz muallif qanday hodisani guvohi bo'lganligini ko'ramiz. Siz video soxta yoki qandaydir o'yinchoq deb o'ylashingiz mumkin, lekin yo'q. Biz u boshini qanday burayotganini ko'ramiz va o'zini normal his qilyapti. Ikkinchi nazariya esa u qanotlari ustida turgani. Bu juda g'alat ko'rinadi. Bu matritsadagi muvaffaqiyatsizlik yoki qandaydir mutatsiya bo'lishi mumkin. Xitoy shaharlaridan birining aholisi hayratlanarli va tushunarsiz hodisalarni qo'lga kiritishdi. Omesh daqiqa davomida ular boshqa kulguli sirli obyektni ko'rishgan. Keyin to'satdan g'oyib bo'lgan. Guvohlar qandaydir g'ayrioddiy qutilar haqida gapirishgan. Bu video internet tarmog'iga kirganda ular dahshatga tushdi va darhol nazariyalar ko'rishni boshladilar. Bu obyektni paydo bo'lishi haqida taxminlar ko'p. Skeptiklar o'zga sayyoraliklarni xiyranayrangi deb ishonishadi. Bu haqida siz nima deb o'ylaysiz? Bu odam qo'ziqorin terish uchun o'rmonga kirdi. U yerda dahshatli narsa bor edi. Hatto ilm fan ham buni tushuntirib bera olmadi. Mahalliy gazetalardan olingan ma'lumotlarga ko'ra, bu haqiqiy musofir yoki mutatsiyaga uchragan jonzot. Olimlar u nima uchun ko'k ekanligini va u nimani ifodalayotganini bilisha olmadi. Bu kimningdir taxmini menimcha. Bir guruh yoshlar tanaqli joyga borishga qaror qilishdi. Chunki ular internetda dahshatli afsonalarni eshitgan edi. Qo'shnilarning aytishicha, u yerda issiz yo'qolgan oila yashagan va ularning arvohlari hali ham izg'ib yuradi deyishgan. Bu yerda haqiqatan ham dahshatli voqealar ro'y beradi. Dastlab guruhdagi qizni ko'rinmas narsa qorong'ulikka tortadi. Shundan so'ng zinapoyada juda katta og'zi va katta ko'zlari bo'lgan qiz paydo bo'ladi. Hamma u yerdan qochishga harakat qilishadi.